Mana tovar, там ikkita chiroyli qiz bilan birga yangi tovar kelgan. Так. Xo'p, hammasi наличие da, bemalol olsanglar bo'ladi. Avora, mana yangi chiqqan atirimiz 185 ming. Keyingisi Pour Toujours скидка da 220 ming. Bemalol bundan ham ovuringlar. Bu parfyumi. Gilamlarni ketkazadigan shampun 60 ming. Bon, voy. Bon gel 50 ming. Bu kattasi, xavotir olmanglar, men bunaqa qimmatni. Bu kattasi, qizlar, 400 mg. Qancha payt ishlatasizlar, buni olib qo'ysanglar, rosa ham hidi zo'r. Maldivi, Maldiviga borganda bo'lib kelamiz. Grizzly, mana dozatori bor, bemalol olsanglar bo'ladi. Mana bu ham zo'r narsa, kontur. Yaxshi ko'rishadi ko'pchilik. Chiroyli rangda, buni ham olsanglar bo'ladi. Keyingisi fiksator, keyingisi mana qizlar yiqitib olgan gel yana. Yana гель для душа, bu yog'i yoz, hamma yaxshi ko'rib oladi. Shunga katta gelidan ko'p urdim. Chiroyli rangda pomadalar urganman. Тоналка mana, ikkita mist, gel yana. Mana bitta SPF 50. Kimga kerak bo'lsa olinglar. И mana bundan chiqdi zo'r narsa bu, qizlar.